ushbu darsimizda biz sizlar bilan raqobatli tovarlar hamda alohida tovarlar haqida gaplashamiz keling birinchi navbatda raqobatli tovar va alohida tovarlar nima ekanligi haqida tushunib olsak demak raqobatli tovar haqida gapiradigan bo'lsak undan biror bir kishi foydalansa bu boshqa shaxsning ushbu tovardan foydalanishiga putur yetkazadi ya'ni siz biror bir tovardan foydalanayotgan bo'lsangiz boshqa biror kishi ushbu tovardan foydalanish imkoniyatini yo'qotadi ana endi alohida tovarlar yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak istisno tovarlarga qaraydigan bo'lsak bu ham raqobatli tovarlarga o'xshab ketishi mumkin lekin ularning ham o'zaro farqlari bor albatta xo'sh alohida tovarlar bu kimdir undan foydalanishga taqiq qo'yishi mumkin bo'lgan tovarlar hisoblanadi ya'ni aytaylik siz biror bir tovardan foydalanmoqchi bo'lsangiz kimdir sizning ushbu tovardan foydalanishingizga taqiq qo'yishi mumkin keling endi ushbu tovarlarni hamda ular o'rtasidagi farqlarni yaxshiroq tushunib olishimiz uchun ba'zi bir misollarni ko'rib chiqamiz aytaylik mana bu yerda bitta jadval tuzib olamiz va bu jadvalni to'rtta bo'lakka ajratamiz demak jadvalni tuzadigan bo'lsak mana jadvalni tuzdik endi uni to'rt bo'lakka ajratishimiz kerak mana jadvalimizni ham chizib oldik endi ushbu jadvalning mana bu vertikal qismiga raqobatli tovarlar deb yozib qo'yamiz raqobatli tovar ana endi jadvalimizning mana bu yuqori chap bo'lagiga ha degan yozuvni yozamiz ha pastki qismiga esa yo'q deb yozib qo'yamiz chunki agarda biz biror bir misol keltiradigan bo'lsak agarda u raqobatli tovarlarga misol bo'lsa biz uni ha degan bo'lakka yozib qo'yamiz agarda raqobatli tovarlarga misol bo'la olmasa uni biz yo'q degan katakka yozib qo'yamiz ana endi xuddi shunday mana bu jadvalimizning gorizontal qismiga alohida tovar deb yozib olamiz alohida tovar ya'ni ba'zida biz buni istisno tovar deb atashimiz ham mumkin ho'p xuddi shunday buning ham mana bu qismiga ya'ni chap yuqori qismiga ha deb yozib qo'ysak mana on bu o'ng yuqori qismiga yo'q deb yozib qo'yamiz bu yerda ham xuddi shunday alohida tovarlarga misol bo'ladigan mahsulotlarni mana bu katakka misol bo'lmaydiganlarni esa mana bu bo'lakka yozib qo'yamiz keling endi birinchi bo'lib ushbu jadvalimizning mana bu chap yuqori qismini to'ldirib olamiz demak bu yerga biz ham alohida tovarlarga ham raqobatli tovarlarga misol bo'la oladigan mahsulotlarni yozishimiz kerak xo'sh bunday tovarlarga nimalar misol bo'la oladi shu yerda videoni to'xtating hamda o'ylab ko'ring biz esa davom etamiz aslini olganda biz xarid qiladigan va foydalanadigan ko'pchilik tovarlar ham raqobatli tovarlarga ham alohida tovarlarga misol bo'la oladi masalan banan mevasini olaylik demak bana. banan banan mevasi iste'mol qilinadigan tovar hisoblanadi shunday ekan agarda sizda biror bir banan bo'lsa siz ushbu bananni boshqa biror kishi iste'mol qilishini taqiqlab qo'yishingiz mumkin yoki bo'lmasa siz ushbu banan uchun ma'lum bir miqdorda pul talab qilishingiz mumkin ya'ni bananni sotishingiz mumkin demak bu alohida tovarlarga bemalol misol bo'la oladi chunki bizga ma'lumki alohida tovarlarning qoidasiga ko'ra kimdir undan foydalanishga taqiq qo'yishi mumkin bu yerda taqiqlovchi siz bo'layapsiz bundan tashqari agarda bananni o'zingiz iste'mol qilsangiz aynan shu bananni boshqa birov iste'mol qilish imkoniyati yo'qoladi bu esa raqobatli tovarlarga misol bo'la oladi keling endi boshqa misolni ko'rsak aytaylik qandaydir bir kiyim kechak kiyimlar deylik kiyimlar agarda sizda ma'lum bir miqdorda kiyim kechak bo'lsa siz uni boshqa birov kiyishini taqiqlashingiz mumkin yoki uni yuqorida ta'kidlab o'tganimdek pulga sotishingiz mumkin demak bu ham alohida tovarlarga misol bo'la oladi xuddi shunday agarda siz ushbu kiyimlardan aytaylik biror bir ko'ylakdan o'zingiz foydalansangiz boshqa biror bir kishi ushbu tovardan foydalanishiga putur yetkazasiz ya'ni boshqa biror kishi ushbu ko'ylakni kiyish imkoniyatini yo'qotadi yoki okay, aytaylik biror bir uy uy deylik siz biror bir uyda yashayotgan bo'lsangiz undan bemalol foydalanasiz va siz bu uyda yashaganligingiz sababli boshqa biror kishi ushbu uydan foydalanish imkoniyatini yo'qotadi demak u raqobatli tovarlarga misol bo'ladi ana endi boshqacha holatni aytadigan bo'lsak agarda bu uy bo'sh bo'lsa ya'ni sizning uyingiz lekin u bo'sh turgan bo'lsa baribir siz uni boshqa birov foydalanishiga taqiq qo'yishingiz mumkin yoki uni ijaraga bergan holda undan yaxshigina foyda olishingiz mumkin umuman olganda ushbu tovarlar iqtisodiy tilda shaxsiy tovarlar deb ataladi shaxsiy tovarlar ya'ni biz misol keltirgan barcha tovarlar shaxsiy tovarlar hisoblanadi keling endi jadvalimizning mana bu qismiga o'tamiz bu yerda biz alohida tovar bo'lishi mumkin bo'lgan lekin raqobatli tovar bo'la olmaydigan mahsulotlarni yozishimiz kerak bunday tovarlarga yaqqol misol sifatida sun'iy yo'ldosh televideniyasini ko'rsatishimiz mumkin sun'iy yo'ldosh yo'ldosh televideniyasi yani Ay t deb yozib qo'yaylik ya'ni sun'iy yo'ldosh televideniyasini misol sifatida keltirishimiz mumkin aytaylik mana bu yerda bizning kichik bir sun'iy yo'ldoshimiz bor bu bizning shaxsiy sun'iy yo'ldoshimiz u yerga ma'lum bir miqdorda radio signallar uzatib turadi nazariy jihatdan olib qaralsa biz ushbu tovardan foydalanishni cheklab qo'yishimiz mumkin ya'ni agarda kimdir bundan foydalanishni istasa bizga ma'lum bir miqdorda pul to'lashi kerak bo'ladi endi bu nima uchun raqobatli tovar bo'lmasligi haqida gapiradigan bo'lsak to'g'ri siz bu tovardan foydalanish uchun pul to'lashingiz mumkin lekin boshqalarning bunday sun'iy yo'ldoshdan foydalanish imkoniyatiga putur yetkaza olmaysiz ya'ni bir vaqtning o'zida bir nechta kishilar pul to'lagan holda ushbu sun'iy yo'ldosh televideniyasidan foydalanishi mumkin keling endi boshqa bir misolni ko'rib chiqsak aytaylik mening shaxsiy bog'im bor shaxsiy ko'ngil ochar bog'im bor va men ushbu bog'ga odamlarning kirishini taqiqlab qo'yishim mumkin chunki u mening o'zimga tegishli agarda kimdir bu bog'ga kirishni xohlasa u menga ma'lum bir miqdorda pul to'lashi kerak ammo bu yerda raqobat bo'lmaydi chunki har qanday kishi menga bir vaqtning o'zida pul to'lagan holda ushbu bog'da sayr qilishi mumkin shunday ekan shaxsiy bog' ham alohida tovarlar sirasiga kiradi lekin raqobatli tovar hisoblanmaydi ko'rib turganingizdek bunday tovarlar sun'iy ravishda cheklanyapti shu sababli ham bunday sun'iy ravishda tanqis qilinadigan tovarlar sun'iy taqchil tovarlar deb ataladi sun'iy taqchil deb yozib qo'yaylik sun'iy taqchil tovarlar hisoblanadi keling endi jadvalimizning mana bu o'ng yuqori qismiga qaraymiz bu yerda biz alohida tovar bo'la olmaydigan lekin raqobatli tovar bo'lishi mumkin bo'lgan mahsulotni yozishimiz kerak bunday mahsulotlarga klassik misol sifatida baliq zaxiralarini ko'rsatishimiz mumkin demak buni yozib olamiz baliq zaxirasi baliq zaxirasi aytaylik mana bu yerda qandaydir bir ko'l bor ushbu ko'l jamiyat a'zolari uchun ochiq ko'l hisoblanib bu ko'ldan barcha jamiyat a'zolari baliq tutish imkoniyatiga ega ya'ni ushbu ko'ldan baliq tutishni hech kimga taqiqlab bo'lmaydi shunday ekan ular alohida tovarlar sirasiga kirmaydi lekin baliq zaxiralari raqobatli tovarlar bo'la oladi sababi agarda kimdir bu yerdan bitta baliq tutsa bu boshqa birovning o'sha baliqni tutish imkoniyatiga putur yetkazadi endi tasavvur qiling agarda ko'pchilik insonlar ushbu ko'ldan haddan ziyod ko'p baliq tutsa bu boshqa kishilarning baliq tutish imkoniyatini juda ham pasaytirib yuboradi natijada ko'lda baliq tugab qolishi mumkin bu esa oldingi darsimizda aytib o'tganimizdek umumiylik fojiasini keltirib chiqaradi agarda umumiylik fojiasi nima ekanligini aniqroq tushuntiradigan bo'lsak aytaylik siz mana bu ko'ldan o'z manfaatlaringizni ko'zlab ko'proq baliq tutib oldingiz siz uni iste'mol qilishingiz mumkin yoki sotib oilangizga boshqa kerak bo'ladigan mahsulotlarni olishingiz mumkin aslida bu qisqa muddatli manfaatni ko'zlab qilinadigan ish hisoblanadi natijada bu ko'lda baliq kamayib ketishi mumkin va bu boshqa birovlarning ushbu ko'ldan baliq tutish imkoniyatini yo'qotadi ana endi uzoq muddatli manfaat bo'yicha qaraydigan bo'lsak siz o'zingizga ham zarar keltirgan bo'lasiz chunki keyingi safar siz ham baliq tutish imkoniyatidan mahrum bo'lasiz sababi ushbu ko'lda baliq tugagan bo'ladi aynan mana shunday holat umumiylik fojiyasi hisoblanadi jadvalimizning ushbu qismiga boshqa bir misol sifatida chuchuk çu suv zaxirasini keltirishimiz mumkin buni ham yozib qo'yaylik chuchuk çu suv chuchuk çu suv agarda bu chuchuk çu suvdan ko'pchilik foydalansa bu juda raqobatli tovar bo'lib qoladi aytaylik bu suvdan ikki kishi foydalansa bu birozgina raqobatli bo'lishi mumkin chunki siz foydalangan suvdan raqibingiz foydalanishi mumkin bo'lgan imkoniyatini yo'qotadi lekin bu alohida tovar bo'lmaydi chunki ushbu suvdan foydalanishni hech kimga taqiqlashning iloji yo'q shunday qilib ushbu tovarlar bizda umumiy resurslar deb ataladi mana bu yerga yozib qo'yaylik demak bu bizda umumiy resurslar hisoblanadi resurslar demak jadvalimizning o'ng yuqori qismidagi tovarlar umumiy resurslar hisoblanadi keling endi jadvalimizning mana bu oxirgi bo'lagiga qaraymiz ushbu qismga biz alohida tovar bo'lmaydigan hamda raqobatli tovar ham bo'la olmaydigan misollarni keltirishimiz kerak bunday tovarlar odatda jamoat tovarlari deb ataladi keling buni yozib qo'yamiz jamoat tovari jamoat tovarlari deb ataladi bunday tovarlarga yaqqol misol sifatida havoni ko'rsatishimiz mumkin ya'ni toza havoni ko'rsatish mumkin chunki toza havodan nafas olishni hech kimga taqiqlab bo'lmaydi bundan tashqari ushbu tovar raqobatli tovar ham bo'la olmaydi sababi odatda ko'pchilik insonlar bir vaqtning o'zida bemalol birgalikda nafas olishlari mumkin ya'ni biror bir kishi nafas olsa u boshqa bir kishining nafas olish imkoniyatiga ge putur yetkazmaydi bundan tashqari milliy mudofaani ham jamoat tovarlari sirasiga kiritishimiz mumkin demak buni yozib qo'yaylik mudofa mudofa sababi jamiyatda yashovchi har bir kishilar bunday mudofadan bahramand bo'lishlari mumkin chunki buning uchun raqobat bo'lmaydi ya'ni barcha jamiyat a'zolari harbiylar mudofaasidan birdek foydalanishi mumkin hamda mudofaani taqiqlab ham bo'lmaydi shuning uchun ham u alohida tovarlar sirasiga ham kirmaydi agarda mudofaa kim uchundir taqiqlanishi kerak bo'lsa u kishi mamlakatdan chiqarib yuborilishi zarur faqat shundagina uning uchun mudofaa taqiqlangan hisoblanadi demak bunday jamoat tovarlari na raqobatli tovar na alohida tovarlar sirasiga kiradi odatda bunday holatda bepul chavandozlar atamasi qo'llaniladi keling buni yozib qo'yaylik bepul bepul chavandos. bepul chavandos. chunki bunday tovarlarni hech kimga taqiqlab bo'lmaydi ya'ni u tekin hisoblanadi bunday jamoat tovarlari asosan tabiat yoki hukumat tomonidan taqdim etiladi sababi xususiy sektor doimo foyda olish maqsadida faoliyat yuritadi shuning uchun ham bunday tovarlarni xususiy sektorga berib bo'lmaydi umuman olganda istisno qilib bo'lmaydigan tovarlarni yetkazib berishni odatda hukumat o'z bo'yniga oladi shunda mana bu yerdagi baliq yoki chuchuk suv tanqisligi sababli yuzaga keladigan umumiylik fojiasining ham oldi olinadi sababi bunday jamoat tovarlarini hukumat doimo o'z nazoratida ushlab turadi